Bu mening onam ko'rsatuvidanmiz. Bugun sizga shunday imkoniyat berdim. Dajonis, o'z orqali onangizga qanday bir so'zlar aytaman. Mana oyimga telefon qilib, hol ahvol so'rab, sizni yaxshi ko'raman deb qo'ydim. Onasi bilasan, men yolg'on gapiraman. Ko'rsatuvimizda shunday imkoniyat bor. Hozir bir marta men uchun otajonim xursand bo'ladilar. Iltimos. Ha. Keling, qila qoling telefon. Nomerlaringiz nechchi edi? Voy, esingizda yo'qmi? Mana kontaktga saqrayit qilganman hozir. Mana ana kon mana bar ana ko'rdim barakallam. Ha. Hozir mana teramiz. Alo. Assalomu alaykum. Ha, man. O'g'lingiz emas kuyovingiz. Ha. Ha, tinchmisiz? Tanijoningiz sog'mi? Qolmang. Men sizni juda ham yaxshi ko'raman, yaqin o'tirganimizda juda yaxshi ko'rinasiz menga. Aha. Bugun kechga nima ish qilasiz, onajon? Ha, yo, hech qayerga bormaymiz. Qizingizni nevaralaringiz bilan olib borib qo'ymoqchi edim yoningizga. Aha. Xo'p. Ana bo'ldi. Popladis. Bilas. Popladis. Gap yo'q. Ha, tayyorlanaylikmi? Ha, shunaqa qiling. Rahmat, otajonisi. Bo'ldi. Xo'p, 7da ko'rishamiz. Harbiy yo'nalishda kiyingan modellarni podiumda taqdim etishdi. Va shundan so'ng militariy uslubi modasida egalladi. Otajonis, men aytuvdim-ku, qizlar bilan ko'rishamiz deb bugun. Esingizdami? Qizlar bilan? Ha? O'rtalaringiz aytyapti. Ha? Xotinlar bilan. Endi. Maylida. Otajonis. Ko'nglimiz yoshdi. Mayli ko'rishinglar, iloji bo'lsa shu vaqtingizga, shu qizning vaqtingizga qaytib ketishinglar. Qo'ymaysizda, otajonis. Menga 100 mingina bering. Salonga borib, sal chiroyli bo'lib oling. Iltimos. Futbolka hamda qulay jiletlar. Aynan bu yo'nalishda. Mana 500 ming. Voy. Voy, bu ko'p, otajonis. Endi. Voy. Voy, aynanistan. Chiroyli bo'lishingizga 1 million ham kammi endi? Boriga baraka. Yana boshladingizmi? Hazırlaştım-ku, o'zingizga kerak narsa olasiz dedim. Qiziqsiz, hazırlaştım. Otajonis. Chiroyligim. Rahmat. Rahmat. Assalomu alaykum, efirda Bojalar Community ko'rsatuvi. Bugungi mehmonimiz O'zbekiston xalq artisti, primadonnamiz Yulduzxonim Usmonova, marhamat. Bahorda konsertiga tushdim xotin bilan. Chiptani puliga to'y qilsa bo'ladi. Kichiroq qilib. O'zini ham aytsa bo'ladi. Aziz do'stlar, mana bugungi yana bir ajoyib mehmonimiz. Dilbozor. Ustoz san'atkor Mirzabek Xolmedov. Ha, bu boshqa gap, bo'lar ekan u mana.